Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Mana bugun nimchamizning orqa qismini o'qishni boshlaymiz. Mana orqa qismini to'qish uchun spitsaga 83 ta petla terib oldim va 12 qator chalkash gul bilan to'qib chiqdim. Xuddi old qismidagidek to'qiladi. Mana bu qismi chalkash gul bilan to'qib olinadi. Mana to'qib chiqdim oldindan. Endi hozir biz petlalarni bo'lib chiqamiz. To'qishni davom ettiramiz. Mana bu tarzda petlalar bo'lib olinadi. Boshidagi 3 ta petlamizni yana chalkash gul bilan to'qishni davom ettiramiz. Milk petla ham shu hisobga kiradi. Mana 1 ters petlamizni 10 petlamizni ters petla bilan to'qiymiz. Mana 3 ta petlani to'qidik. Endi 11 ta petlani ters petla bilan to'qiymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta petlalar ters petla bilan to'qildi. Endi mana bu ikkini shaklini to'qish uchun 14 ta 10 petlalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ta 10 petla. Endi 10 ta ters petla to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta. O'rtada 7 ta petlani chalkash gul bilan to'qishni davom ettiramiz. 1 2 3 4 5 6 mana 7 ta petlani chalkash gul bilan to'qidik. Endi yana 10 ta ters petla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta. Endi ikkinchi mana bu ikkini shaklini to'qish uchun yana 14 ta 10 petla to'qiymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ta 10 petla. Endi 11 ta ters petla to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 mana 11 ta ters petla va qatorimiz oxirida mana bu 3 ta petlamiz yana chalkash gul bilan to'qiladi. Mana 10 petlamizni ters, keyingi ters petlamizni 10 va oxirgi petlamizni ters petla bilan mana bu birinchi qatorimizni to'qib tugatdik. Endi orqa tomonini mana bu tarzda to'qiymiz. Yana boshidagi 3 ta petlalar chalkash gul bilan to'qiladi. Milk petla ham shu hisobga kiradi. 1 2 mana 3 ta petlani to'qidik. Endi hozir to'qimamizning orqa tomonidan 11 ta 10 petla to'qiladi. 4 5 6 7 9 10 11 14 ta ters petla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 10 ta 10 petla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
9 o'rtada 7 ta petlamiz chalkash gul bilan to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 ta. Qolgan petlalarni yana to'qima petlasiga binoan to'qiymiz. Mana 10 ta 10 petlalar bilan to'qiladi. 14 ta ters petlalar bilan, 11 ta 10 petlalar bilan va oxirgi 3 ta petlamizni chalkash gul bilan to'qib, bu qatorni ham tugatamiz. Mana 2 qator to'qidik. Endi yana 2 qator xuddi mana shu tarzda to'qiladi. Keyingi 3-chi qatorni xuddi 1-chi qatordagidek to'qiymiz. 4-chi qatorni esa xuddi 2-chi qatordagidek to'qib chiqamiz. Mana hammasi bo'lib 4 qator to'qib olindi. Endi bu qatorimizda xuddi old qismidagidek mana bu ikkining shaklini to'qishni boshlaymiz. Chiqaramiz petlalarni almashtirish yo'li bilan. Boshidagi 3 ta petlalar chalkash gul bilan, keyingi 11 ta petlalarni ters petlalar bilan to'qiymiz. Endi mana bu 14 ta petlalar ichidan boshidagi 6 ta petlalarni o'rnini almashtirib to'qiymiz. Sizlarga o'tgan darsimizda ko'rsatgandim. Spitsadagi petlalarni yana chap spitsaga qaytarib, mana o'rnini almashtirib oldik. Endi bu 6 ta petlalarning hammasini bu petlalar bilan to'qiymiz. To'qidik. Endi o'rtadagi 2 ta petlamiz to'g'ri to'qiladi. Keyingi 6 ta petlalarni yana o'rnini almashtirib to'qiymiz. Spitsadagi petlalarni yana chap spitsaga qaytaramiz. Bu 6 ta petlalar yana 10 petlalar bilan to'qiladi. To'qib chiqdik. Mana bu birinchi 6 talik petlalar o'ng tomonga og'dirib to'qildi, keyingisi esa chap tomonga og'dirib to'qib olindi. Keyin yana 10 ta ters petlalarni to'qiymiz. O'rtadagi 7 ta petlalar chalkash gul bilan to'qiladi. Ters petlalarni 10 petla bilan, 10 petlani ters petla bilan to'qiymiz. Mana keyin yana 10 ta ters petla. Bu orqa qismi ham xuddi old qismidagidek to'qiladi. Unda hech qanday qiyin joyi yo'q. Mana endi yana 14 ta 10 petlalar, mana shu petlalar ichidan ham 6 tadan petlalarni o'rnini almashtirib olib to'qiymiz. Bu ikkinchi kunning shakli uchun olingan 14 ta petla. Orqa qismida ham ikkita kuning shakli bo'ladi. Oltita petlani o'rnini almashtirdik. O'rtadagi ikkita petlalar to'g'ri to'qiladi. Keyingi oltita petlalarni endi chap tomonga og'dirib to'qiymiz.
Bu spitsiyelerdeki 3'te bitlerini çap spitsiyeye yana kaytarıp bu 6'te bitlerini bu bitlerini dokuyunuz. Sıçırak dokuyanım için salkıyılığı böyle yaptı. İlaç borça bitlerini sal boşurak dokuyun. İkinci dilim şeklini bana çıkarıp çıkarışını boşladık. Ve katarımız ahırda 11'de ters bitle. Ve ahırda 3'te bitlemiz çelkeş gülbülen dokuladı. On bitlemizin ters bitle bulan, ters bitlemizin ahırda bitlemiz ters. Dokumamızın arka tamamı da boshidagi 3ta petla, keyin o'rtadagi 7ta petla va oxiridagi 3ta petlarni chalkash gul bilan, qolgan o'rtadagi petlalar esa to'qima petlasiga binoan to'qiladi. O'ng petlalarni o'ng petla bilan, ters petlalarni ters petla bilan to'qib chiqamiz. Bu tomonni to'qib chiqdik. Endi bu qatorni ham sizlarga ko'rsataman. Qolgan qatorlarni o'zlaring keyin davom ettirasizlar. Mana boshidagi 3ta petlalar chalkash gul bilan. Keyin esa 11'te petlalar ters petle bilan. Mana endi mana bu 14'te petlalarni mana bu tarzda to'qib chiqamiz. Boshidagi 3'te petlarni 10 petla bilan to'qiymiz. O'rtadagi petlalar chalkash gul bilan to'qib olinadi. 10 petlamizni ters, ters petlamizni 10 petla bilan to'qiymiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta petlani chalkash gul bilan to'qidik. Endi oxirgi mana bu 3 ta petlani yana 10 petla bilan to'qib ketamiz. Endi yana keyingi 10 ta petlalar ters petla bilan to'qiladi. O'rtadagi 7 ta petlamizni chalkash gul bilan to'qishni davom ettiramiz. Keyin esa yana 10 ta petlalar ters petla bilan to'qiladi. Endi mana bu yana 14 ta 10 petlalarni mana bu tarzda to'qiymiz. Boshidagi 3 ta petlamni 10 petla bilan, keyingi 8 ta petlalar chalkash gul bilan to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta va oxirgi mana bu 3 ta petlamizni yana 10 petla bilan to'qiymiz. Qatorimiz oxirida 11 ta petlalar ters petla bilan to'qib ketiladi. Va oxirgi 3 ta petlamiz chalkash gul bilan to'qiladi. Mana shu tariqa to'qishni davom ettiramiz. Old qismidagidek mana to'qib ketiladi. Ipkini to'qilishini sizlarga o'tgan darsimda ko'rsatgandim. Xuddi mana shu tarzda to'qib chiqamiz. 22 qator mana bu chalkash gul bilan ichi to'qilib olingandan keyin yana petlalarni o'rnini almashtirib to'qiymiz. Keyin yana 6 qator to'g'ri 10 petlalar bilan to'qiladi. Keyin esa yana bir marta petlalarni o'rnini almashtirib to'qib chiqamiz. Mana qolgan qatorlar oddiy tarzda to'qib olinadi. Mana orqa tomoni ham 4 ta hozir 1, boshida 3 ta petla,
Keyin esa mana bu kuni ichidagi 8 ta petlamiz, keyin o'rtadagi 7 ta petla, keyingi ikkinchi kunning ichidagi 8 ta petla va oxirgi 3 ta petlamiz chalka shkul bilan to'qiladi. Qolgan petlalar esa to'qima petlasiga binoan to'qib ketiladi. Mana old tomonda ham xuddi shunday. Hozir mana 5 ta joyida 1 2 3 4 5 ta joyida chalka shkul bilan qolgan petlalar esa to'qima petlasiga binoan to'qib chiqamiz. Mana qo'ltiq qismigacha o'zimiz qolgan qatorlarni mustaqil ravishda to'qiymiz. Mana bu ikkini shaklini chiqarib olganimizdan so'ng yana 24 qator to'qiymiz, keyin esa qo'ltiq qismi to'qib chiqiladi. Hozir biz mana bu qo'ltiq qismigacha to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Qolgan qismlar to'qilishi oddiy. O'zimiz qolgan qatorlarni to'qib chiqamiz. Mana orqa qismi mana bunday ko'rinishga ega bo'ldi. Qo'ltiq qismigacha mana to'qib chiqdik. Xuddi old qismidagidek mana to'qib olindi. Mana endi ikkala tomonidan bittadan petlalarni qisqartirib ketamiz. Bu tomondan ham 7 ta petla, bu tomondagi oxirgi 7 ta petlamiz ham endi chalkash gul bilan to'qib ketiladi. Ters petla bilan mana hozir 6 ta petlani to'qiymiz. Milk petlamiz ham shu hisobga kiradi. Endi 7-chi va yonidagi bitta petladan bitta ters petla to'qib chiqaramiz. Mana shunda bitta petlamiz qisqartirib olinadi. Mana 7-chi va yonidagi bitta petladan bitta ters petla to'qib chiqardik. Mana endi mana shu 7 ta petlalarni chalkash gul bilan to'qib ketamiz. Qolgan petlalarni ters petlalar bilan to'qiymiz. O'rtadagi petlamiz 7 ta petlamiz har doimgidek chalkash gul bilan to'qib ketiladi. O'rtadagi ters petlalarni to'qiymiz. Keyin esa oxirida 8 ta petla qolguniga qadar to'qib kelamiz. Mana qator oxirida 8 ta petla qoldi. Endi boshidagi 2 ta petlamizdan bitta ters petla to'qiymiz. Mana shu yerda ham bitta petlamiz mana qisqartirib olindi. Qolgan petlalarni 6 ta petlalarni bitta o'ng, bitta ters petlalar bilan to'qib chiqamiz. Mana endi oxirgi 7 ta petlamiz ham chalkash gul bilan to'qib ketiladi. To'qimamizning orqa tomonidan petlalar qisqartirilmasdan to'g'ri to'qib chiqiladi. Boshidagi 7 ta petlamiz va oxiridagi 7 ta petlani chalkash gul bilan to'qib ketamiz. O'rtadagi petlalar esa har doimgidek to'qiladi. Hozir bu qatorda ham yana sizlarga bir bor tushuntirib o'taman. Petlalarni qisqartirishni mana boshidagi 6 ta petlani hozir bitta o'ng, bitta ters petlalar bilan to'qiymiz. O'ng petlamizni ters, ters petlamizni o'ng petla bilan mana to'qidik. Endi 7-chi petla bilan yonidagi petlarni qo'shib, birgalikda bitta ters petla to'qiladi. Mana yana bitta petlani qisqartirdik. Endi qator oxirida 8 ta petla qolguniga qadar qolgan petlalarni yana to'qiymiz. Keyin esa bu tomondan ham bitta petlani qisqartiramiz. Mana qator oxirida 8 ta petla qoldi. Endi boshidagi 2 ta petladan yana bitta ters petla to'qib chiqaramiz. Mana bitta petla qisqartirib oldim. Qolgan petlalarni yana chalkash gul bilan to'qib, qatorni ham mana tugatib olamiz. Mana orqa qismini mana shu tarzda to'qishni davom ettiramiz. Ikkala tomonidan bittadan petlalarni qisqartirib ketamiz. Hammasi bo'lib 8 marta bittadan petlalar qisqartirib olinishi kerak bo'ladi. Bu tomondan ham 8 ta petla, bu tomondan ham 8 ta petla. Hozir mana 2 marta qisqartirib oldik ikkitadan petlalarni. Endi yana 6 marta qisqartirib ketamiz. Endi orqa qismini mana shu mana bu joyigacha to'qib olishimiz kerak bo'ladi.
mana old qismining mana bu yerigacha to'qib olamiz. Keyin esa qolgan qatorlarni ham orqa tomonidan chalkash gul bilan to'qib ketiladi. Mana bu yerigacha biz hozir orqa qismini to'qib ketamiz. Mana ikkala tomondan 8 marta bittadan petlalarni qisqartirib olib, qolgan qatorlar esa yana to'g'ri to'qib ketiladi. Mana old qismining mana bu yerigacha to'qib chiqdik. Endi mana bu qatordan boshlab chalkash gul bilan to'qishni davom ettiramiz. Mana xuddi old qismidagidek. Hozir biz 12 qator chalkash gul bilan yelka qismini to'qib chiqamiz. Keyin esa orqa bo'yin o'yindisini chiqaramiz. Ters petlalarimizni 10 petla bilan, 10 petlalarimizni ters petlalar bilan 12 qator to'qib chiqamiz. Mana o'rtadagi mana bu ters petlalarni hammasini chalkash gul bilan to'qiymiz. Mana endi ikkala tomonidan 33 tadan petlalarni qoldiramiz. Uzr, 33 ta emas, ikkala tomonidan 18 ta petla qoldiramiz. O'rtadagi 31 ta petlalarni berkitib chiqamiz. Mana hozir mana bu boshidagi 18 ta petlalarni to'qiymiz. 1 2 3 4 5 6 7 mana 18 ta petlalarni to'qib chiqdik. Endi o'rtadagi 31 ta petlalarni berkitamiz. 1 2 3 4 mana o'rtadagi 31 ta petlalarni hammasini berkitdik. Endi bu tomondan ham 18 ta petla qoldi. Bu petlalarni hammasini qatorimiz oxirigacha chalkash gul bilan to'qib chiqamiz. To'qimamizni aylantirib olib, to'qimamizning orqa tomonidan ham hamma petlalarni to'qiymiz, faqat oxirgi petlamizni to'qimasdan o'y spitsiga ko'chiramiz. Oxirgi petlamiz to'qilmasdan o'y spitsiga ko'chiriladi. Endi to'qimamizni yana aylantiramiz. Endi hozir mana bu bo'yin tomonidan yana 3 ta petlani berkitamiz. Qolgan petlalar qator oxirigacha to'qiladi. Qatorimiz oxirigacha to'qidik. Endi to'qimamizni aylantirib olib, orqa tomondan ham hamma petlalarni to'qiymiz. Keyin esa to'qimamizning old tomonidan petlalar hammasi berkitiladi. Bir qatorni to'qidik. Endi bu tomondan hamma petlalarni birin ketin berkitamiz. Mana spitsamizda hozir 15 ta petla qoldi. 15 ta petlalarning hammasini berkitamiz. Mana petlalar berkitib olindi. Bir tomonini to'qib tugatdik. Endi ikkinchi tomoni ham xuddi mana shu tarzda
to'qib chiqiladi. Mana to'qishdan oldin mana bu birinchi petlyamiz. Mana bu petlyamizni ilib olib mana shu birinchi petlyamiz ichidan ikkinchi petlyani chiqarib olamiz. Chiqarib oldik. Mana endi to'qishni boshlaymiz. Hozir biz mana shu tomondan, bo'yin tomondan 3 ta petlyani berkitib ketamiz. Bu tomondan ham berkitib olindi. Qolgan petlalarni qatorimiz oxirigacha to'qiymiz. Mana endi yana ikki qator to'g'ri to'qiymiz. Petlar endi qisqartirilmaydi. To'g'ri ikki qator to'qiganimizdan so'ng, keyin esa uchinchi qatorda to'qimamizning ol tomonidan qolgan hamma petlalarni berkitamiz. Hozir mana hozir ikki qator to'qiymiz. Bu tomondan ham hozir mana spitsamizda 15 ta petla qoldi. Shu 15 ta petlalarning hammasini ikki qator chalkash gul bilan to'qib chiqamiz. Mana birinchi qatorni to'qidik, orqa tomondan ham yana bir qator to'qiymiz. Mana endi bu tomondan hamma petlalar birin-ketin yana berkitiladi. Ikkinchi tomon ham tayyor bo'ldi. To'qib bitkazib oldik. Aziz muxlislar, mana nimchamizning orqa va old qismlarini to'qib bitkazdik. Endi dazmolning bog'ida biroz bog'lab olib, keyin esa yelka va yonchoqlarni birlashtirib tikib chiqamiz. Mana bog'lab olingandan so'ng mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. To'qimamiz tarsa tekis bo'ladi. Endi choklarni birlashtirib tikishdan oldin biz mana bu ikkilarimizning ko'zini qora ip bilan yoki bo'lmasa agar qora munchoqlaring bo'lsa qora munchoqni yopishtirib olsalaring ham bo'ladi. Lekin men qora ip bilan ko'zlarini tikib chiqaman. Shu tarzda har bir ikkining ko'zlarini tikib chiqaman qora ip bilan. Mana aziz muxlislar, nimchamizni ham bitkazib oldik. Mana bu old ko'rinishi, bu esa mana orqa ko'rinishi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Keyingi videolarda yana uchrashguncha, xayr.